afsuski gohida qoldirilgan moldan mayitning qarzlari uzilmasdan merosxo'rlar merosni bo'lib olishadi va bu bilan katta gunohni bo'yinlariga olishadi endi yani bu holat ham bor boy inson vafot etdi lekin qarz oldi berdisi bo'lgan u boyligi bor yeri bordir uyi bordir moshinasi bordir sotib berib beribyuorsa bo'ladi lekin bolalari shunga ko'p ham intilmaydi chunki u bolalarni tarbiyasi yo'q xudodan qo'rqmaydi otasini ahvoli nima bo'lishini ham bilmaydi bilsa ham e'tiborsiz bu katta gunoh hazillar katta ma'siyat shuning uchun farzandlarga ham bu narsani aytib turishlik ota e, onaning burchi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida bir janoza keltirildi aytdilarki qarzi <laughs> bormi dedilar yo'q dedilar janozasini o'qidilar yana bir janoza keltirildi man sizlarga o'zbekchasini aytyapman arabiy matni ham bor bu hadisni qarzi bormi dedilar ha bor dedilar dunyo tashlaganmi ha yetmaydi sollu ala sohibikum dedilar do'stinglarga o'zinglar janoza o'qinglar dedilarda de, o'qimadilar bu hadis qarz bilan o'lgan inson qarzini to'lamasa janoza o'qilmaydi degani emas hadisda nima deyilyapti do'stinglarga janoza o'qinglar agar mutloq janoza o'qish mumkin bo'lmaganida yeah, yeah. rasululloh o'qinglar demasdilar <laughs> nima uchun o'zlari o'qimadilar degan yani savol tug'iladida javob shu <laughs> u zot payg'ambar u zot vahiy nozil bo'layotgan shariatning peshvosi odamlarga agar qarzinglar bo'lsa sizlarni janozanglarni solihlar o'qimaydi qarz oldinglarmi tezroq uni uzishga harakat qilinglar xudodan so'ranglar faqat so'rash bilan emas harakatni ham qilinglarda tezroq qutulinglar bu qarz ololib olasanda de, deb yuruvchilar uchun boshiga urish edi aslida kerak bo'lsa kutasanda deydigan beparvo insonlarga dakka edi aslida man yuqorida aytdim hech bir shariatning hukmida masalada qarzdor insonga janoza o'qilmay turaveradi olib borib morgga tiqib qo'yinglar qachon bolalari to'lasa o'qiladi degan masala yo'q o'qiladi lekin hisob kitobda u juda og'ir holatga tushib qoladi ana shuni unutmasligimiz darkor shu uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam panoh so'rab duo qilganlarida panoh so'rab duo qilganlarida qarzdorlikdan panoh so'raganlar shunda sahobalar yo rasululloh nima uchun qarzdorlikdan panoh so'radingiz deganlarida qarzdor odam ko'p yolg'on gapiradida ana ana vu ish qilyapman ana bu pul kelishi kerak yo'q o'zi majbur yolg'on gapiraveradi ummatim shunaqa holatga tushib qolmasligi uchun o'rgatdim dedilar o'zlari qarz olib qiyin ahvolga tushib yolg'on gapirishlari emas biz uchun qarzdor inson ko'p yolg'on gapiradi aldaydide ber olmagandan keyin vaqtida mana shunaqa muammoga tushadi shuning uchun e, panoh so'rash va allohdan yordam so'rash kerak oramizda qarzlor bo'lsa alloh taolo ularga barakot berib tezroq qutulishni nasib qilgan bo'lsin